Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovining ilk natijalari e'lon qilindi. Agarda siz ovoz bergan odam g'olib bo'lgan bo'lsa, albatta video ostida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Tezkor rasman. Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida 80.1% ovoz bilan mutlaq g'alabaga erishdi. 2-o'rin Vorisovada, 3-o'rin Qodirov egalladi. Shunday qilib O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga Shavkat Miromonovich Mirziyoyev qayta saylandi deb yozadi xabarda.